Assalomu alaykum, hammaga yaxshimisizlar? Sizlar bilan Hoji Akbar. Bugun sizlar bilan Xitoyda 2025-yil eng topga chiqqan mashinalar, eng ko'p sotilgan mashinalarni obzor qilamiz. Eng topga chiqqan deganimda, o'zi Li9 dan zo'r ketadi. Li9 yo'q, Aito yo'q, chunki degan Aito bu darajada sotilmaydi. L9 esa 24-yil model. 25chi eng zo'r premium klasslardagi mashinalarni sizlarga obzor qilib, qaysi biri zo'rrog'ini aytib chiqaman. Qani birinchi bo'lib Zeekr 9X dan boshlaymiz. Zeekr 9X narxidan boshlayman men birinchi. Xitoydan ultra paketini $67,000 xarid qilsa bo'lardi. Keyingi yil ham 26-yil ham xuddi shunaqa xarid qilsangiz bo'ladi, xudo xolasa. Lekin hozirga kelib yo'l yopilishini hisobga olganda narxi 90 mingga oshib ketgan. Bu mashinada ikkita elektron motor bor hamda bitta 2 litrli turbina motori bor. 898 ta ot kuchi bor. 0 dan 100 gacha 4.1 sekundda chiqadi. Hamda elektrda 370 km yura oladi. 70 kWtli batareyada. Agar siz 55 talik qiladigan bo'lsangiz, uni 3.9 sekundda 100 ga chiqadi. Lekin yurish ham kamayib ketadi shunga yarasha. Bu mashinada pnevma podveska bor, adaptivniy faralar bor, oblisovkalar ko'rasiz, qanaqa chiroyli. Bu 25-yil trendga chiqib ketgan oblisovka hisoblanadi. Lidar deysizmi? Hamma narsa bor. Diskalari R22 hamda u Pirelli balonlarida, pnevma podveskada hamda oporniylari ham perforatsiyali. Hamda buni 360 kamera, slipoy zona, bu yengil emas. Hamda buni elektronniy eshik ochilib yopilishi ham bor. Paroglari bor. Mashinada xolodilnik bor, obduf bor, abagrev bor, nullovoy gravitatsiya bor, rul abagrevi bor, head-upi bor, lyuki bor, orqada televizori bor. Bu ham o'sha L9da biz ko'pini ko'rib olganmiz. Xo'p, endi orqasiga o'tamiz. Bu mashinada ikkita elektr motor bor hamda bitta benzinli motori bor. Xo'p, agar mashinani orqa sidenalari aylanadigan bo'lsa, mana bu yerda aylanadigan znaki bo'ladi, lekin bu sidenalar aylanmaydi. Lekin xolodilnik, televizor, 3 qator mashina. Endi o'zingizlar u yog'ini alohida video chiqazganman, o'shanda ko'rib olsanglar bo'ladi. Narxini aytdim. Endi bundan keyin oladiganimiz Voyaq Taishan mashinasi. Voyaq Taishanni siz 64 ming Siptoshkent xarid qilsangiz bo'ladi. Rastamoshkalar siz aytolman hammasini Xitoy narxi bilan solishtirish uchun. Chunki O'zbekistonda rastamoshka bilasizlar. 1030 ming bo'lsa, 1015 ming bo'ladi. Xo'p, buni oblisovkalari yanada chiroyli, juda ham zo'r vid berib turibdi. Matrichning o'sha LED faralari hamda ko'rayotgan bo'lsanglar, ikki xil rangda qilingan. Bu yerda o'sha seri rang, bu yerda qora rang. Buni o'zini qo'shtirish $1,500 turadi. Zavod tomonlama qo'shtirishingiz. Tepada lidar. Endi yon tomonidan ham bitta ko'rasiz. Bu yoqlar ham o'zi ketgan, mana seri rang. Bu mashinani endi Toshkentda hozir rastamoshkalari bilan $100,000 ga xarid qilsangiz bo'ladi. Buni ham xuddi shu lagan diska, hamda buni pnevma podveskasi traynoy hisoblanadi. Двойной emas, traynoy. Двойной siz L9 da eshitgandingiz, restyliningda. Bunda traynoy bo'ladi. Tormozlarga keladigan bo'lsak, perforatsiyalari yo'q, lekin 0 dan 100 gacha 5.2 sekundda chiqib beradi. 65 kWtli batareyada. Xo'p, 65 kW degani 370 km deb yozilgan. Aslida esa siz 200 km yura olasiz, chunki mashinani tonnasi og'ir hamda ikkita elektromotor. Agar bitta elektromotor bo'lganda ham 300 km bir amalab yursangiz bo'ladi. Xo'p, mashina 517 ta ot kuchi, 5.2 sekund 0 dan 100 gacha, lekin motor 1.5 turbina. Bunda ham xuddi shu. Eshiklari elektronniy ochilib, elektronniy yopiladi, elektronniy parog kutib oladi. Mashina past bo'lib, tepa bo'veradi. Nullovoy gravitatsiya bor. Ya'ni nullovoy gravitatsiya bilsangiz, mana bu yotib olasiz, xuddi shu narsa, tekis bo'lib. Abduf, abagrev, massaj tizimlari hammasi bor. Salonni ham bitta sizga ko'rsatib o'tib ketaman. Hamma yoqda koja ishlatilgan, koja napa deyiladi. Mana ichlari ham hattoki yumshoq plastik qilingan, mana bu yoqlari, teglari. Mana bu yoqlari o'zi yumshoq, bu yoqlari koja, tabetalari koja, head-up display. Mana bu yoqda masaji bor. Masajda bor nima, xolodilniki bor. Hamda oldi o'rindiqlarda abduf abagrev massaj hamda sidenalarni choklari bitta qanday berib, juda chiroyli. Pastda ochuv joy. Hop, tepa alikantardan qilingan. Hozir orqasiga ham to'xtalamiz. Aytgancha, mana mana shu ruchkani qo'shtirishingiz narxi $700 turadi. Diskani narxi $1,500 turadi. Zavod tomonidan qo'shtirishingiz. Shtorkasi bor. Eshiklari xuddi shu aytganimdek, mana bu stolchasi tushadi. Bu yerda ayoqda oyoq qo'yadigan joyi hamda stolchasi bor. Bu yerda monitorli bo'ladi. Bu yerda televizor tushadi. Bu yerda kameralari joylashgan bo'ladi. Xo'p, 3 qator mashinamiz. Bu ham narxiga zo'r, lekin narxiga zo'r. Bu yerdan ochgan xolodilnikimni bitta bosib, bu yerdan chiqazib olsangiz bo'ladi. Yana bosib, kirgizib qo'yaverasiz. Bu mashinaning narxi 64 ming, rastamoshkasi alohida. Agar Toshkentda xarid qilamasangiz, uchalasi ham Toshkentda tayyor. 85 ming, 100 ming, 128 ming. Endi zakaz qilsangiz albatta arzonroq bo'ladi. Denza N9 mashinasi, bu mashinani men ko'proq L9 dan ko'chirilgan mashina, uni yanada yengillangan variantida bilaman. Lekin bunda zo'r funksiyalar bor. Orqa balonlari aylanadi. Voyaq Taishanning orqa balonlari aylanadi. 22 diskada. Orqada ikkita elektromotor, oldida bitta elektromotor, 3 ta elektromotor, bitta DVS. 2 litr turbina bo'ladi.
Xo'p, 2 litr turbina bo'lgan 925 ta ot kuchi 3.9 0 dan 100 gacha. Bu restylingi. Toshkentda kamdan kamda. Matrichni faralarda bo'ladi, yangi prosessorlari qo'yilgan, shunaqa narsalari bor xullas. Bu tokda 200 km yuradi deb yozgan. Lekin 200 km amri mahol. Xitoyliklar bergan kilometr hech qachon yurib bera olmaydi. O'zim Xitoy mashinalarini juda ham yaxshi ko'raman, o'zim haydayman, chunki hammasini haydab ko'rganman. 9X, Tayshan, N9 haydab ko'rganman. Yura olmaydi. Xo'p, bordoviy rang. Buyog'i taxta, koja, ichlari. Va ichlarini ham zo'r qilibdi. Materialli qilibdi. Xo'p, ichlari. Bunda ham xuddi shu. Mana ham nolvoy gravitatsiya, hamda massaj, abduf, abagrev bor. Hamma yoqdan to'g'rilasangiz bo'ladi. Bu narsa уже yengil emas. Faqatgina salonni shu ko'rinishiga qarab baho bera olasiz. Hammasi bir xil narsa qo'yilgan. Bu ham elektronniy ochilib yopiladi. Pnevma podveskada orqa balonlar aylanadi, uni aytdim. Xo'p, orqada mana xolodilnik, anaqasi bor. Monitor, mashina 3 qator. Xo'p, endi mashina qaysi biri sizga ko'proq yoqdi? Shunga kommentariyada yozib qoldiring. Orqa tomondan Denzen 9 shu ko'rinishda bo'ladi. Tayshan esa shu ko'rinishda bo'ladi. 9X. Uni ko'rgan bo'lsangiz ham kerak. Alohida qo'yganman yana. Kimga shunaqa xizmatli kerak bo'lsa, mashinalarni olib kelaveramiz. Sizlar murojaat qilinglar. Charchamaylar, sog' bo'linglar. Bu mashinalarni ham olib kelamiz, xudo xolasa. Unga murojaat qilsangiz bo'ladi.